To'g'risini aytsam, Mixtabek bilan Xotonbek Boynazarovning jangini qilmoqchi edim. Biz hozir Hafsan UFC'ning mushkeriyiz, kontrakt bilan. Esli UFC ruxsat bersa biz hech qachon yo'q demaymiz. Menejer bilan UFC bilan сөйлешib ko'rib, esli mening bo'yim yo'q uchurda bo'lsa, xudo xolasa biz uchun тоже интересный. Kurashib qo'yish. Problema yo'q. Biz tayyormiz. Liga prezidenti Jasur Alijonov kecha matbuot anjumanida Mixtabek Orolboy va Xotan Boynazarovni kurashini Mangu professional ligasida qo'yishlarini aytuvdilar va bunga Xotan Boynazarovning fikri. Avvalambor assalomu alaykum. Jasur aka kecha aytdi, bu kurash bo'ladigan bo'lsa bizga ham qiziq, xudo xolasa. Nasib bo'lsa keyingi turnirlarga Kurash qo'yaverasiz. Kurash ko'ramiz nasib bo'lsa. Tayyorsiz. Tayyormiz inshaalloh.